Ma'lumki, 2017-yilning xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili deb e'lon qilinishi munosabati bilan har haftaning shanba kuni tuman hokimi boshchiligida tumanimiz faollari hududlarga tashrif buyurib, mustaqilligimizning 26 yillik bayrami oldidan muassasa, korxona va tashkilotlarda tozalik va obodonlashtirish ishlarining borishi bo'yicha ko'rgazmali seminarlar o'tkazmoqda. Dastlabki lavhamiz shu kabi seminarlardan tayyorlangan. 2017-yilning xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili deb e'lon qilinishi munosabati bilan 5-avgust kuni tumanimiz hokimi Sultonboy Yo'ldashev tumanimizning Xitoy ovulida bo'lib, aholi xonadonlariga tashrif buyurdi. Tashrif davomida mahalla hududini obodonlashtirish, aholi tomorqalaridan samarali foydalanishning ahvoli o'rganildi. Xalq bilan samimiy muloqot qilinib, savollarga javoblar berildi. Chindan ham bugun o'zaro ahillik, birdamlik, yaratish va yashnatish ishtiyoqida yashayotgan xalqimiz qutlug' sana munosabati bilan yurtimizning har bir qarich yerini obod maskanga aylantirishga bel bog'lagan. Bu esa yurtimiz obodligi va turmushimiz farovonligiga munosib hissa bo'lib qo'shilmoqda. Ko'rgazmali seminarda mahalla hududida joylashgan aholi xonadonlari, uy oldi tomorqa yerlari, hududdagi ijtimoiy infratuzilma inshootlari holati ko'zdan kechirildi. O'rganish jarayonida Xitoy ovul fuqarolar yig'ini binosi hududining obodonlashtirilgani va uning sanitariya talablariga javob berishi, mahalla hududidagi ichki yo'llarning ahvoli, aholining shaxsiy dala tomorqalaridan foydalanish holati, elektr energiyasi, tibbiy xizmat bilan ta'minlanganlik holati, mahalla hududidagi tadbirkorlik subyektlarining faoliyati va boshqa omillar ham inobatga olindi. Bu borada Xitoy ovulidan tuman kengashiga saylangan deputatning ham hudud aholi farovonligini ta'minlashga qo'shayotgan hissasi ham inobatga olindi. Ko'rgazmali seminar ishtirokchilari mahalla fuqarolar yig'ini binosida xodimlarning ishlashi uchun yaratilgan sharoitlar, bu yerga tashrif buyuruvchilar va hudud aholisi uchun zarur bo'lgan normativ huquqiy hujjatlar, adabiyotlar va qo'llanmalar bilan ta'minlanganligi kabi sharoitlar bilan tanishdilar. Ko'rgazmali seminar so'ngida yig'ilish o'tkazilib, unda mahalla hududidagi infratuzilma inshootlarining holati, ko'chalarning obodonlashtirilishi, aholiga madaniy maishiy xizmat ko'rsatishning ahvoli, tomorqa xo'jaligini rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarga baho berildi. Ko'rgazmali seminar shaklidagi shu kabi tadbir Xitoy ovuli hududidagi Amudaryo transport va xizmat ko'rsatish kasb-hunar kollejida ham o'tkazildi. Seminarda tumanimiz hokimi Sultonboy Yo'ldashev rahbarligida korxona, tashkilot va muassasalar rahbarlari kollej binosi hududida obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdilar. Ko'rgazmali seminar ishtirokchilari avvalo bino foyesini ko'zdan kechirib, muassasaga tashrif buyuruvchilar uchun yaratilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Shuningdek, muassasa hovlisi va yon atroflarida olib borilayotgan ko'kalamzorlashtirish va obodonlashtirish ishlari, sport zali, sport maydonchalari, yuvinish xonalari, oshxona, axborot resurs markazi, fan xonalari, ma'naviyat xonasi, majlislar zali, kimyo fani laboratoriyasi va o'quvchilar yotoqxonasi faoliyatini ko'zdan kechirdilar. Muassasada tashkil etilgan tomorqa xo'jaligi ishtirokchilarda katta taassurotlar qoldirdi. Ko'rgazmali seminar yakunida tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev tumanimizdagi har bir muassasa, korxona va tashkilotlarda amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar xususida tavsiya va ko'rsatmalar berdi.